Assalomu alaykum, aziz obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari. Sizlar bilan Diyor kanali. Bugungi sanamiz 2025-yil 3-iyun, haftani seshanba kuni, aziz obunachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani qo'sh kechigidan ikki bosh yaxshi narxda sotiladigan sigirimiz bor. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekran o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Aziz obunachilar, birinchi sigirimiz yonday bolasi, uchinchi bolasi. Tishlari 8-dan endi chiqaryapti mana. Bolasi 5 kunlik bo'ldi. Mana. Bo'ladigan narsani bolasi ham. Mana elinlari ham qora so'raganlarga. Molimiz bo'yi 125 plus, aziz obunachilar. Mana. 12 litr sut olinyapti hozirgi kunda. Mana. Yelini ham dimlangan yo'q. Yeb ichishi, sog'lig'i, yuvoshligi hamma yo'q joyida molimiz. Mana orqa yo'g'onliklari ham. Mana. Hamma yo'q joyida molimiz. Narxi 25 million so'm, vodiy bo'ylab dastavkasi bor, vohalarga kelishilgan holatda. Mana. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar, kelishtirib beriladi. Mana, aziz obunachilar. Navbatdagi sigirimiz. Yonday bolasi, birinchi bolasi. 2 dona tishi bor janivor. Mana. Buni ham bolasi 6 kunlik bo'ldi. Mana. Xunajincha, toza shved. Mana. Yelinlari ham 4 joyda, oq yelin. Molimiz bo'yi 125 chiqadi, aziz obunachilar. Mana. Toza shved so'raganlari. Mana, aziz obunachilar. Narxiga 23 million so'm kami bor, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Vohalarga kelishilgan holatda, aziz obunachilar. Oq tumshuq mana. Hamma yo'q joyida. Bu molimizning yeb ichishi, sog'lig'i, yuvoshligi hamma yo'q joyida. Mana. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar, kelishtirib beriladi ikkala molimizga. Jupini olganga vohagacha dastavka. Mana. Aziz obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekran o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.